Assalomu alaykum, hurmatli Jasur bola kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilar, chorva ishqibozlar. Bugun manzilimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani. Katta kichik buqalar, g'o'nachilar qatoridan videorolikimiz boshlandi. Hafta kuniga chorshanba. Bugun sanamiz, hurmatli obunachilar, 11 fevral 2026-yil. Bir qator bozor narxlarini tanishtirib boramiz. Arzimas mehnatlarni qo'llab-quvvatlagan holatda bir donadan laykni tirs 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 bosishni iltimos qilamiz, akalar. Pul menga gap, shu videoni ko'proq insonlar ko'rishi sababchi bo'lasiz, xolos. Va bizani ko'rib turgan insonlar ekran ostidagi подписаться yoki o'zbekchasiga obuna degan yozuv bor, o'shani bosib qo'yinglar. Shunda biz kirgizib borayotgan videolar muntazam SMS bo'lib borib turadi. Ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Oysha og'a, nech pulga bermadingiz xo'nachiningizni? 16 ga bermadingiz. O'zi qancha deyapsiz? 17 million. 17 million kam, bo'ylari 1.20. Плюс, lekin semiz. Eti zo'r ekan. Xo'p. Aka, bugun nech pulga kirdi? 31,5. Zo'r ekan xo'nachilaringiz. 31,5 ga. Eti badani zo'r, ko'chada yaxshi, sigir qilib olsa ham bo'laveradi. Uskalari zo'r. Zo'r. Aka, o'zi nech pul deyapsiz? Ben o'zim 34. 34 kam bor, 31,5 savdosi bo'lgan, bergani yo'q. Nomer necha, aka? 630 90 90 630 13 10. 13 3. Mana shuni yakasiga nech pul bo'ldi, aka? 16 million 200 ming berishyapti. 16 million 200 ga yakasiga. Berilmabdi. Zo'r, hurmatli obunachilar. Ketdik. Mana ikkalasi jupiga. Aka, jupiga nech pul? Qancha jupiga? 36 kami bor. Bozor nech pul berdi? 34,5. Ha, 31,5. Ana. Voy, taglari qani? Ona. Bo'ylari 1.20 atrofida ikkalasi ham. Nomer nechi? 93lik. 945 04 23. Ishqibozlari bo'lsa. Yaxshi. Mana o'nachilar chiroyli, sifati zo'r ekan. Ketdik yana. Baraka bo'lyapti ekan. Nech pul bo'lyapti, aka? 13 millionga siz olyapsiz. 13 million 400 ga bermayaptimi? Osho bering. Bozor oxiri. YouTube'ga 13 million 400 ming so'mga savdo bo'lib turibdi. Mana shu 13 million 400 savdo bo'lib turibdi. Hozir. Hozirgi bo'layotgan barakalarida endi. Berishmayapti. Bo'lar 1 million yerda. Xo'p, ketdik yana. Mash bo'lyaptimi, aka? 13,5 ga bermayapsizlar. Ko'chati zo'r ekan, jonivori, sifati. 13,5 savdo bo'lib turibdi. Berishgani yo'q 13,5 ga. Bor baraka deng. Ertaga ham ko'ryapsiz. Bu zo'r ekan bo'zagingiz. 13,5 ga yo'q, o'zi bundoq baland savdoni ko'rganmi yo'q? Ya, nima qilishyapti? Aka, bering bo'lmasa. Bozorga hamma chiqib ketyapti. Tog'am tanishmini? Osh tog'a. 13,5 savdo bo'lib turibdi. Orada, ha? Fonga ketaveradi. Bering endi videoga tushaylik. Soting. Osh tog'a. Egasi qaysi bir o'zi? Egasi qaysi bir ekan? Ha, bo'ldi, tushdi. Keting. Osh tog'a omad deyapti. Aka, nech pul bo'ldi? 13,5. Ola qora chiroyli qo'nasi. Zo'r ekan, sifati zo'r, xudo xolasa. 13,5. Hech. Bunisi nech pul bo'ldi, aka? 13 million. Oz-moz farqi bor lekin. Ikkalasidan. Ayting nomerlar. Ayting nomerni. 91lik. 91lik. 654 654 91 91 08. Ishqibozlari? Yaxshi, chiroyli qo'nasan aka. O jersi kalla nech pul beryapsiz? Jersi kalla. Nechi pul bo'lyapti, aka? 11,5? 11,5 ga bermayapsizmi? Bering oxiri. Ha, sotmagansiz. Kechki bozorda endi. Bo'ldi, bo'ldi. Bering, qo'li uchun beradi aka. Bermagani ham so'rash kerak bo'lmasa bermaydi. Yo'q, endi nechi pul bo'ldi buqa? 17 ga. Buqani qaranglar. Ko'chada yaxshi ekan. Xo'p. Aka, novvosi qanchaga bordi? Qanchaga? 18 ga oldingizmi? 18 ming so'mga novvosi olishibdi. Buqachani. Bular bir 20 plus. Xudo xohlasa boqsa zo'r o'zgarib boradi. Bu novvos o'sib ketadi. Dahshat bo'ladi novvos. 18 million so'mga sementalni 10 kunlik olgan yaxshimi? Mana shunaqa 9 oy, 10 oylik buqacha olgan yaxshimi? Hurmatli obunachilar, albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Buqacha. Buqachalar qatoridan novvoschalarimizdan ko'rsatamiz. Mana bular qaranglar, shuncha buqacha ekan. Hammasi novvos. Yozyovon bozori. Aka, necha puldan necha pulgacha bor buqachalar? 14dan 15dan bor ya, mana shu. 14-15 atrofida. Bo'ylari 1 plus, 1.5 yon beradi. 5 10 ham bor. 1.10 ham bor. O'zimizni Messi buqalar. Kichikroqlarichi, pasti. Past aka, shu 12, 11,5 mana shunaqa. Atrofida. Gap yo'q. Qachon? Mayda. Xo'p. Aka, necha puldan necha pulgacha buqachalar bor? 13,5dan bor aka. 13,5dan. 12. Bozor necha puldan berdi? Berganlar hozir. 13 milliondan qilgani ham bor, 12,5dan qilgani ham bor. Har xil. 13, 12, 12,5 savdo bo'lganlari bor ekan. Ochib ketdi. Aka, necha pulga sotmadingiz? Uni aka 12 ga bermadim, 200 mingga 12 ga berishmabdi. Zo'r. Aka, qancha bo'ldi? 15 million 600. Zo'r aka. Aka, necha bilan ketdi? Qancha bo'ldi? Zo'r olibsiz-u. 25 ga ko'chatlar zo'rlarni olishibdi akalar. Ko'z tegmasin. Zo'r g'unajlar olishibdi. Ey aka. Necha pul ketdi aka? 10 million. 10 million so'm. Buqalar qancha ketdi? Necha puldan sotdingiz? Jupigami? Baraka topinglar. Qolgan sotgan top baraka topsin. 36 ga jupi ketibdi. Ha, bir yil uchun chiqib qolsa eshik tagida video qilaman. Ketsin aka. Odamni o'tashi ko'p. Hoppa. Bo'lmadi-yu. Talab ekan-da. Aka, necha puldan ketdi bular? Sotilmadi. Xo'p. Ketdik. Necha pul bo'ldi aka? Sotilmadi. Terigi hammi? Kelasi ham qaytibdi. Necha pul aka bu qamiz? Aka, necha pul ketdi? 56 million so'mga. Ikkitasi mana, voy jonivor. 56 millionga jupiga ketibdi. Aka, necha pul? Ana qara. Necha pul bo'ldi? 28,5 dan qaytdi. Necha pul bo'ldi aka? Voy jonivor. Xullas, bozor tez. Hop. Ena bola qo'y. Aka, ena bola qo'y necha pul? Qanchadan qaytdi? 6,5 milliondan qaytibdi. Qo'shsa. Hurmatli obunachilar, bir qator bozorimizda narxlarni olib tanishtirib bordik. Aka, qanchaga olindi? Necha pul? 20 million so'm. Hurmatli obunachilar, olinibdi. Bo'g'oz akammi? 6 oylikdan oshiq bo'lsa zo'r olibsiz. 20 million so'm. Yaxshi olish tashlang. Bu qancha ketdi? Sotmadingmi? Mayli, keyingi bozor sotamiz. Ona bola nechi pul? 26 ga sotmasdan qaytishyapti. Hurmatli obunachilar, mana bir qator qisqa obzor bo'ldi. Layklar bilan podpискada bo'laverasizlar. Biz sizlar uchun mehnatda bo'laveramiz. Baraka topinglar. Shunchalik qimmatli vaqtlaringizni oldik, uzr. Rozi bo'lasizlar.